Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli mijozlar, hurmatli Real Estate Murodni kuzatib boryotganlar. Hozir bizda bitta yangi obyektimiz Shahon Tohur tumani, Nurafshon ko'chasi, shedevri shunda ro'parasiz joylashgan bitta 10 sotxli hovli binoimizning kvadrati 800 kvadrat. Ko'rib turganingizdek, etak tarafida bitta 2 qavatli bino, podvali bilan 3 qavatli va kiruvishimizda bo'lsa 1 qavatli binoimiz tushgan. Hozir men kiruvishdan boshlab bitta video obzorini qilib beraman sizlarga. Tupik mahallada joylashgan, lekin yon tarafidan ko'chasi ham bor. Bu vhodnoy eshigimizni ko'rayotganingizdek, bemalol bunaqasiga 2 mashina, bunaqasiga bemalol yana mashinalar qo'ysa bo'ladi. Bu uyimizni bir qavatli uyimizdan tegdi podvali ham bor. Mana kirishimiz bilan sразу o'ng qo'limizda zal joylashgan. Hozir ko'rsatib o'taman. Bu yerda bitta mana katta zal. Bu misol uchun kimga ikkita zal kerak bo'lsa, erkaklar va ayollar uchun alohida qilingan. Bu yerdan keyin yozgi oshxonamizga o'tiladi. Bu mana kirishimiz. Ko'rayotganingizdek, ichkarisida sanuzel joylashgan, bu yerda o'rtada va bu yerda yozgi oshxonamiz bor. Yozgi oshxonamizda azgincha ishi bor, hali bitmagan. Keyin bu yerda yana bitta oshxona joylashgan, lekin agar yozgi oshxona bitsa, bu bitta xona bo'ladi. Bu yerda keyin yana bitta xonamiz joylashgan. Botdan spalniyaga kiriladi, botdan o'tiradigan joyga kiriladi. To'y mana shu binomizdan o'zida bu 1, bu 2-chi, bu 3-chi, bu 4-chi xonamiz. Keyin bu 5-chi xonamiz. 5-chi xonamiz zal, sanuzel ichida yozgi oshxonasi ham bor. Ya'ni bemalol 2 ta oila yashasa bo'ladigan hovli, chunki masjidimizdan o'zida 5 ta xona, tagida podvali. Keyin bu uyimizda jeta 10 ta xona bor. Hozir men hammasini to'liq ko'rsatib o'taman. O'rtada zelenoy zona ko'rayotganingizdek. Mana mana shu yo'lidan bemalol mashinalarni qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Bino imzoni ko'rinishi. Tepada balkonlari bor. Hozir men kirib ichkarida bitta planirovkani sizlarga tanishtirib o'taman. Kirishimizda sразу bitta katta hol joylashgan, bitta mana ko'rasizlar divanli zona, bu yerda televizorlar qo'yilgan, passivniy o'tiradigan joy qilingan, ya'ni ovqatlanib o'tiradigan, bemalol oilaviy o'tiradigan xona. Keyin bu yerda oshxonamiz joylashgan. Oshxonamizga tashqari tarafdan ham kirsa bo'ladi va uy ichidan ham kirsa bo'ladi. Oshxonamizni ko'rayotganingizdek, kuxuning garniturlari qo'yilganida yana ovqatlanib o'tiradigan joyi bor. Bu bitta oshxona. Keyin bu yerda 1-chi qavatimiz uchun spalniya joylashgan. Bu spalniyamizdan o'zini ichida sanuzel, oynalari orqada kichkinagina hovli bor, o'sha orqa hovliga qaragan oynalari. Bu 1-chi qavatimizdagi bitta spalniya. Keyingi xonamizda bo'lsa bitta zal. Bitta katta zalimiz joylashgan. Ya'ni kirishimizdagi uyimizda ham zal bor edi va bu 2-chi zalimiz bo'yapti. Bemalol mana erkaklar, ayollar uchun alohida zal qilib qo'yilgan. Birinchi qavatimiz uchun obshiy sanuzel bu yerda joylashgan. Mana vannasi bilan. Keyin bu yana bitta spalniyamiz. Bu spalniyamizning o'zining ichida sanuzel bor. Hozir men sizlarga orqa hovlisini mana ko'rsataman. Kichkinagina orqa hovli. Ko'rayotganingizdek, mana mana shunaqa quyosh tushadi, havo aylanadi, bemalol proveterich qilsa bo'ladi. Bu xonamizni bitta har kuni o'tiradigan joy qilib qo'yishgan. Bu yerda ham bolalar uchun dars qilib yoki masalan ovqatlanib o'tiradigan bitta xona qilib qo'ysa ham bo'ladi. Bu xonani yoki spalniya qorsa ham bo'ladi. O'shanda bu 1-chi xonamiz bo'lsa, bu 2-chi spalniyamiz, narada 3-chi spalniyamiz. 1-chi qavatda o'zida 3 ta spalniya, bitta hol, bitta oshxona va bitta zal bo'ldi. Uyimizning tagi to'liq podval. Hozir men 2-chi qavatni sizlarga obzorini qilib beraman, planirovkasini.
ikinchi qavatga chiqishimiz bilan o'ng qo'limizda bitta xona joylashgan. Buni oshxona uchun mo'ljallashgan. Lekin hozir bolalar uchun xona qilib qo'yilgan. Lekin mana oshxona uchun kafillari, issiq suv, sovuq suv siliflari hammasi tashlab ketilgan. Bu bitta bolalar uchun xona ge mo'ljallangan, lekin buni hozir garderob qilib ishlatishyapti bu xonani. Spalnadan kirsa bo'ladigan qilib qo'yishgan, hozir kirib ko'rsataman spalnadan sizlarga. Bu ikinci qavatga chiqishimiz bilan yana bitta zal. Mana mana shunaqa katta zal. Keyin hozir bu yerda balkonimiz joylashgan. Balkondan sizlarga hovlini videoni ko'rsatib o'taman. Mana balkondan hovlimizni video. Mana bu yerda shunda mana Nurafshon ko'cha. Shuni yo'lni yuzdan kiriladi. Mana mana shundan aylanib, mana eshigidan kiriladi. Bu hovlimizni ko'rinishi bitta. Balkon ham ko'rayotganingizdek bitta katta balkon. Bu o'sha mana bitta katta roditelskaya spalnamiz, o'sha spalnamizni mana ko'rayotganingizdek, yonida bolalarning xonasi qilib qo'ysa bo'ladi, ya'ni ota-onalarni shunday yonida bolalarning xonasi bo'ladi. Bu spalnamizni o'zining ichida sanuzel bor. Bitta katta sanuzel bor, bu yerda jacuzzi, o'sha dushvar, hamma narsasi qilib qo'yilgan, ko'rayotganingizdek. Bitta katta sanuzel bu yerda. Keyingi xonamiz bu ikkinchi qavatimiz uchun общий санузел va bitta qiz bolalar uchun bitta детский xonasi bo'yapti. Endi hozir podvalni bitta to'liq ko'rsatib o'taman. Birinchi qavatimizdagi hol bu mana podvalimizga tushirish. Podvalimizga tushishimiz bilan kachelni joylashgan. Bu kachelniga ham uy ichidan ham tashqari tarafdan kirsa bo'ladi. Keyin bu yerda bitta ko'rayotganingizdek mana shunaqa katta podval bo'linmagan xonalarga bemalol mana sport zal, kinoteatr, bu yerda mana osvetleniyalar ko'rasizlar, yorug'lik tushishini ko'rasizlar. Bemalol havoni aylantirib, proyektorni qo'rsa bo'ladi. Bu shunaqa bitta mana katta podval bu oynalar orqa hovliga qaragan. Keyin yana bitta katta kladovaya komnatasi bor. Real Estate Murod bu obyektni biz reklama qildik, reklama asosida joyi egalaridan telefon nomerlarini yozib qo'yaman. Men telefon qilib bemalol to'liq ma'lumotni joyi egalaridan olasizlar. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod.